Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Ulug' kechalarda qilgan barcha amallarimizni Alloh taolo qabul etsin. Xatmonalarni go'zal nihoyalagan qorilarimiz u imomlarimizdan o'zi rozi bo'lsin. Ramazon oyining 27-chi kuni, 18 aprel. Saharlik Toshkent vaqti bilan 4:15 da tugaydi. Iftorlik vaqti esa 19:08 dan boshlanadi. Alloh taolo aytadi: "Albatta, biz u Qur'onni Qadr kechasida tushirdik. Qadr kechasi nima ekanini senga nima bildirdi? Qadr kechasi 1000 oydan yaxshiroqdir. Unda farishtalar va ruh robbilari izni bilan barcha ishlar uchun tushadir. U to tong otguncha salom bo'lib turadir." Qadr surasi 1-5 oyatlar. Alloh taolo tutayotgan roza, berayotgan sadaqot va qilayotgan duolarimizni husni qabul etsin. Amin.